Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Toyokova firmasi akalar Salarishning Tor X4 modeli 40 ot kuchli radiatorli akalar. Mana sizlarga hozir buni to'liq obzorlarini qilib beraman. Oldi tomonda ko'rishinglar mumkin. Juda ham chiroyli qilib ishlangan faralari, balonlariga ham gap bo'lishi mumkin emas. Sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan. To'rt farsungali, to'rt apparatli bo'ladi akalar. Mana motor tomonlarini ham ko'rishinglar mumkin. Hozir bir qator sizlarga buni ishlashlarini ham, qo'shimcha agregatlari va narxlari bilan ham tanishtirib o'taman. Agregatini birinchi bo'lib sizlarga tanishtiradigan bo'lsam, agregatida akalar hamma xohlagan frezalargacha bo'ladi. Mana bunaqa orqasida freza, hozirgi kunda bunaqa frezalar juda ham trendga chiqyapti, chunki ko'pchilik traktorchilar ham bunaqa frezani olib, o'zini traktoriga moslamoqchi. Bu traktorda o'zida zavodskoy mana shunaqa frezasi, keyin mana bunaqa dumaloq pluglarigacha beramiz agar. Orqa tomonda inshoolari hamma nasadkalarigacha bo'ladi. Hozir bir qator sizlarga buni yurg'izib, ishlatib, keyin minimum ko'rsatamiz. Boshda ot kuchini aytib o'tib ketdim. Ot kuchi 40 ot kuchli bo'lyapti akalar. Xo'p, narxlarini ham boshda aytib ketdim ukam deganlar uchun narxi 130 million so'm. Ozmosi yo'lini qilib kelishtirib ham berishimiz mumkin. Faqatgina sharti bittadan like bosib, bittadan podpiskani bosib qo'yinglar. Traktorimiz, frezalari ham dumaloq pluglari bilan kelishtirib beramiz. Bitta zavod qilingcha aka. Zavod. Mana hozir ustakamiz bir qator yurg'izib, mana ishlatib, tekshirib beradi. Kimdagim shu traktorlarni xarid qilmoqchi bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, xarid qilib, ma'lumotlarini olib traktorda xarid qilishinglar mumkin. Ko'rishinglar mumkin, bu yoqda qo'shimcha dinamlari, amagovlari chop qilib ishlangan bo'ladi akalar. Radiatorli bo'ladi akalar, o'zini o'zi suv orqali sovutadi. Balonlar ham juda ham katta va sifatli balonlardan qo'yilgan. Aytib o'tdim, narxi 130 million 40 ot kuchi bo'lyapti akalar. Bu tomonda 50 ot kuchligi bor, buni ham narxini kelishtirib beramiz. Agar video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib, bittadan podpiskani bosib, ukam shu 50 ta ot kuchligini ham obzorini qiling deganlar bo'lsa, obzorini qilib tekshirib beramiz. Meni ham bir arqa-baqa, mana hozir bir qator minib tekshirib beradi. Akalar, to'g'risi biz manaqa motoblok sotganim uchun bu to'r balonliklarda juda ham holi ko'p ma'lumotga ega bo'lmaganligim uchun mana bir qator sizlarga narxini tanishtiryapman. Ishlashlarni bir qator qo'ldan kelgancha o'zim tushunganimcha ko'rsatib beryapman. Yana ham aytganimda to'liqroq ma'lumot olish uchun pastda nomerlarni qoldirib ketyapmiz. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Manzil Andijon shahar, xo'p, aeroport Zelenniy most yonida bo'lyapti akalar. Kelib shu yerda ko'rib, o'zlaring minib tekshirib, narx-navolarini kelishib xarid qilishinglar ham mumkin. Mana mana shunday qilib tayyor zavod qilib qo'yilgan. O'zlaring ham kelib bir qator minasizlar, narx-navosini kelishib, qo'ldan kelgancha xarid qilib olishinglar mumkin. Sonlari xudo xolisa hozircha ham bor, kelib nalichida olishinglar mumkin. Agar yo'q, bizga pulugi yoki frezasi kerak emas deganlar bo'lsa, ularni ham narxini hisob kitob qilib, plus minus qilib chiqarib beraveramiz. Kattaroq bog'i bor akalarimiz uchun juda ham zo'r tanlov. Narxlari ham maksimal darajada arzon chiqqan. O'zini premierni narxi 8,5 mingda yonverida bo'ladi akalar. 8,000-8,5 mingda yonverida o'zini xarid qilib olishinglar ham mumkin. Mana bir qator minib ishlatib tekshirib berishyapti. Aytib o'tganimdek, xarid qilmoqchilar pastdagi nomerlarga telefon qilishinglar mumkin. Orqadagi mana kardanlari, qishloq xo'jaliklariga ulanganlari, inshoolari, hamma sistemalarigacha bor. Signal, pinal dislari, faralari dislari, hamma yo'qlari bor. Yonidagi sinan 50 ot kuchligini ham bir qator ko'rib o'tib ketaveringlar. Mana akalar, 50 ot kuchligi. Balonlari ham juda ham katta, 12 ga 4, 28 razmerlarda katta qilib ishlangan. Bu 50 taligini narxi necha bo'l? 140 million ekan akalar. 50 ot kuchligini narxi. Bu ham frezasi bilan puli bor ichida. Mana shu frezasi bilan ikkita nasadkasi bilan akalar 140 million. Narxi, xo'p, 10 million so'm ranjisa qilyapti. Xo'p, keyin farqida ham 10 ta ot kuchi baquvvatroq bo'lyapti. Agar qizuv bo'ladigan bo'lsa, kattaroqini olsalaring ham yaxshi bo'ladi. Chunki 10 million so'm ranjisasiga ham ot kuchi katta bo'lyapti, hamda ko'rishinglar mumkin, oldi g'ildiragida ham anchagina farq bor. Orqa balonlarda ham anchagina farq qilyapti akalar. Bu degani kattaroqni olsalaring sizlarga yaxshiroq bo'ladi. Keyin teva tomonda mana bunaqa o'zini kabinalargacha qo'yilgan akalar. Shu tomoniga bitta e'tibor berib, gazini qo'yishaveradigan joyi. Pastdagi nomerlarga telefon qilib, bemalol xarid qilishlar mumkin. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yamiz. Xudo xolisa shunaqa videolardan to'liqroq chiqarishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda bularni, bu traktorlarni
koldan gidince o zaman benim işletip tekşirip görüp doğru malumat diye gelip yine noldan bunun üstüne gelip hemen sizlere şunları verişke hareket kılamayız. Özümüzü yönelik, yani küçük rahmetle bile öyleydi. Hazır bir kadar sizlere nehnavalarını tanıştırıp ötük etmemiz. Hazır buddu, turgan cayımız Andijon şehir aeroport. Yani da Zelonimus'tu. Oldu turup bize gelip, hani görüşüyle mümkün. Şotge gelip, beyi mal harit kovalışıyla mümkün. Hasta koyup gittikken nomerlerimi, şotge işlediğim ballardı nomerleri. Beyi kız olup gelip, harit kılışıyla mümkün. Kendi köpçeli, bana şu Belarus bilen bir kıl işledi. Kegin, sıfatıyam yakşı, fakat Belarus'ta narkı arzonroq, kuvvetleri başlayıp bir kıl çıkardı. Narkı nemayeti ötkemi, 18 milyon keliştirip, arzonga verişedekiyle, yakşı yine çürüp, keliştirip ben belirledi. Tortta var bunun, gelip harit kılışıyla mümkün. 18 milyonda içi de plüyü var, orkazda dururken frezaları geçen var. Geliştirip yolu dağılı arzonga verenimiz, ot küçüleri 15 ot küçüli starterlay variantı böyle yaptı. Bundan taşkarı başka turda 7 ot küçüle, 15 ot küçüle, hakkın turda ki metabloylardan var. Etibarlayın için rahmet, canlayın sağ olasın.